Bugungi sotuvimizda Kia K5 mashinamiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Sotuvimizga Kia K5 mashinamiz sotuvga keldi. 2023-yil, special pozitsiyada, ranglari мокрый, туманка lari bor, заводской. Bitta balon yangi, diskalari GT-Line diskalardan chiqqan bular. 360 kameralari bor, e'tibor berib qo'yasizlar. Память сидений, Bose akustika, monitorlari katta bo'ladi. 52 ming kilometrda yurgan, halol yurgani, bir qo'l haydalgan, xudo xohlasa. Kerakli narsalari bor, hamma narsasi. O'sha salonlarda. Salonlari ham приятный turibdi. Ranglari ham juda chiroyli. Ideal holatda turibdi mashinamiz, xudo xohlasa bekami ko'z, hamma yoq tekshirtirib olaverasizlar. 5 mashina minaman deganlar yaxshi taklif. Narxi ham xudo xohlasa bexijolat. Narxlari ham tepasiga kelib ko'rsalar ham xudo xohlasa chiroyli qilib beramiz. Narxini 22 900 dollar. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar, tepasiga kelib ko'ringlar. Xudo xohlasa mashinamiz ma'qul keladi. Zo'rdan zo'rlari bizda bo'ladi. Salomat bo'linglar.